yana yog'doq qilib olsinmi? Buni hindi mana tomog'imni bo'g'adi. Qimin do'q. Ey. Oyjon, obed tayyormi? Ha, ovqating tayyor. Oyi, nima bo'lkani olib kelasizlar? Iltimos qilganman, bo'lka yemaylik deb, mana jig'ildog'imni qaynatadi bo'lkanon. Yemayman men, qornim to'q. Yoqimli ishtaha qizim. Oyi, moshkichir qildingizmi? Moshkichir mani davleniyamni ko'taradi, allergiyamni qo'zg'atadi-ku, jon. Oyi, nimaga men yagona qizingizni o'ylamaysiz? Erga tekkandan keyin esa. Ha, qizim, yaxshimisan? Alo, ayjon, assalomu alaykum, yaxshimisiz? Yangi joylarga o'rgandingmi? Tanajoning sog'mi? Voy, menda hammasi joyida, ayjon, hayotim idealni ketyapti. Ovqatlar qiynamayaptimi? Ovqatlarni umuman qiynavotgani yo'q. Nimalar yeyapsan? Voy, shunaqa mazali moshkichiri qildik kecha, maza qilib yedim, shunaqa shirin chiqibdi. Moshkichiri seni davleniyangni ko'tarib, allergiya qo'zg'atib yubordi-yu? Voy, oyi, bularni moshkichirichi na allergiyami, na davleniyami ko'tarvotdi? Hammasi joyida, bularni moshkichiri boshqacha ekan, oyi, boshqacha ta'sir qildi. Ha, shunaqa degan. Ha, irshirin ekanda, ha? Shuni aytsalar kerak. Tosh bersa, kemirib, suv bersa, simirib yurar ekansan-da, ha?